Bugungi videolarimizni oxirigacha tomosha qilib, laykni bosib, qo'llab-quvvatimizda 100 ta, 200 talab boqishlik nasib qilsin. Ular egiz Abdurahim. Egiz Abdulaziz. Juda bo'lakcha narsa ekan. Egizda zo'rini ishqibozlari, aytdim akalar. Bugun videoni oxirigacha ko'rib turasizlar. Ko'chatlari sotuvga chiqdi. Mana qarang jonivorni hoji aka. Egizda zo'rini. Hammaga assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, qadrli YouTube kuzatuvchilar. Qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Akalar, xudo xolasa bugungi videolarimizni oxirigacha tomosha qilib, laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Sizlarga bugun haqiqiy akalar o'zgacha, boshqacha video qilib beramiz. Videoni oxirigacha ko'rib turaverasizlar. Bugun akalar hafta kuniga juma. 2026-yil 3-iyul. Xudo xolasa bugungi qo'yiladi mana bundaqa akalar go'zallaridan, toza yarichkalardan chiqadi akalar. Manzillarimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on. Shu arzonchilar, optimchilar yig'ilgan qishloq qo'yiladi mana bundaqa tozalarini olib kelyapti turgan Abdurahim do'stimizni qo'y fermalaridan. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Abdulaziz, xudo xolasa bugungi videomiz o'zgacha video bo'ladi. Egizlarni ko'kidan, arashanidan, zo'rlardan chiqadi. Xudo xolasa Dollar ranglardan ham chiqadi. Dollar ranglardan ham chiqadi. Abdulaziz, videoni oxirigacha ko'rib, bittadan like bosib tursin. Bugun o'zgacha video bo'ladi. Egizlarni zo'rlardan Egizlar kelgan. zo'rdan chiqadi. Narxni Barakasini bomba bersin. ketyapti. Abdulaziz. Qo'yiladi qaranglar akalar, bugungi haqiqiy boshqacha video qilib beramiz. Egizlarni zo'rlardan bor ekan, xudo xolasa mana. Birinchi partiyamizga soni nechta Abdurahim? 8 dona. Soni akalar 8 dona. Bular o'zi katta-katta qo'yib qolibdi Abdurahim. Xudo xolasa Abdulaziz to'g'liga o'tib qoldi. Gap yo'q. Hammasi urg'ochi. Hammasi urg'ochi, yarichkalar. Hammasi urg'ochi yarichkalar ekan. Akalar bu yilgi sezonga qo'chqorni zo'rini qo'shib, maza qilib bolasini olib yuraman degan akalarimizga videoni jo'natib qo'yasizlar. Quloqlarini qaranglar akalar, quloqlarini. Mana qo'ydi tozalari sotuvga chiqdi. Arzonligida olib qo'ying. Yana jitchadan kelgan akalar qimmatlab ketadi. Abdurahim bularning ma'lumotini beravering. Necha oylik atrofida? Abdulaziz 7-8 oylik atrofida. 7-8 oylik bilan o'rtasida. O'rtasida. Gap yo'q mana akalar. Qo'ylarni uzunliklariga ahamiyat beringlar mana. To'rttala tomoni ham bir xil deydi. Mana ana shu qo'ylar akalar. 90 plus 95 bo'ladigan yirik so'liqlardan bo'ladi xudo xolasa akalar. Mana jonivorlarni qaranglar. Akalar yeb ichishlarini qaranglar, yuzlarini qaranglar. Vapshim tiniqlardan ekan. Abdurahim shunda ushlab-ushlab ko'rsatib yuboringchi. Mana Mana. Mashalloh. Uni qarang. Hoji aka uzunligini qarang qo'ydi. Mana. Odamni kuchi yetmay qulog'ini qarang. Yuzini qarang. Garbonoz Garbonoz quloq hamma yo'q kelgan. Hamma tomoni kelishgan ekan, akalar mana. Vapsh chorsa ekan, akalar. Mana shuni ham bitta ushlab ko'rsating, juda boshqacha qo'y ekan mana. Mana araqa torting. Mana akalar qo'ydi qaranglar. Mana originallar akalar, xudo xolasa laykni bosib aloqaga chiqaverasizlar mana. Akalar voyaga yetganda o'zi mana undaqa bo'lib qip-qizil bo'lib qoladi tanasi ham akalar. Mana dumbani qaranglar. Tikka dumba, uncha muncha qo'ydi, damini beradigan qo'y bo'ladi xudo xolasa. Ishqibozlar akalar aloqaga chiqaverasizlar. Abdurahim buni narxini aytingchi bitta. Abdulaziz narxini aytaman, obunachilar piyer deb o'ylab qolishadi. Qani? 5 million tepasida chiqadi. 5 million tepasida. 48 dan desam yarashmaydi deysiz. Yarashmaydi. 47 dan dema yana. Yana yarashmaydi deysiz. 4 million 600 dan dastlabkasi Toshkentgacha ketaveradi. Barakasini Ruslan bola bersin. dastlabka qilib berib deyishsa jo'natib beraman. Dastlabkasi ichida. Dastlabkasi ichida Toshkentgacha ketaveradi. Mana akalar 4 million 600 ming so'mdan xudo xolasa ishqibozlari shoshilib aloqaga chiqaverasizlar. Keyingi partiyaga o'tamizmi Abdurahim? Partiyalarga o'tamiz. Videoni oxirigacha ko'rib turaverasizlar. Akalar mana shu qo'ydan bitta ushlab ko'rsating. Qulog'i juda uzun ekan. Hammasi o'zi shashkadek terilibdi akalar mana. Hali charchoqlari ham chiqmabdi jonivorlarni mana. Abdulaziz. Qirg'iziston ham bular Abdurahim. Qirg'izistonda arasha yarichkalar Abdulaziz. Mana akalar aloqaga chiqaverasizlar. Ko'rganda laykni bosib, kommentariyaga havas qil, mashalloh deb ketsin, xudo xolasa zo'r bo'ladi. Qo'ylar ko'rsating. Mashalloh, mana akalar egizda zo'rini ishqibozlari. Haqiqiy tozalari yetib kelibdi bu jonivorni qaranglar. Jonivorlarga hoji aka bittadan laykni bosib qo'ying. Sizu bizni qo'ramizda 100 ta, 200 talab boqishlik nasib qilsin. Bular egiz Abdurahim. Egiz Abdulaziz. Urg'ochimi bular? Urg'och Abdulaziz. Ikkalasi ham urg'ochi. Buni qaranglar jonivorlar. Vapshim chiroylilardan ekan. Orqa tomonlarini ham ko'rsataylikchi. Mana akalar, hamma tomoni kelishgan xudo xolasa. Laykni bosib aloqaga chiqaverasizlar. Qo'ylar uzunligini qaranglar. O'ta uzun ekan, ha? Limuzin variantlar Gap Abdulaziz. yo'q, buni qarang. Odam Qulog'ini kuchi qarang. yetmaydi. Garbonoz quloq hamma tomoni kelishgan. Ularni qaranglar akalar. Laykni bosgan hamma obunachimizga nasib qilsin mana. Originali bir joyga olib qo'ying, maza qilib bolasini olib yurasiz. Qo'chqorni zo'rini qo'shib mana jonivorlar qaranglar. Ikkalasi ham urg'ochi. Necha oylik atrofida Abdurahim? Abdulaziz 5 oy 6 oylik atrofida. 5 oy 6 oylik atrofida akalar mana dumbalari tikka. Qo'ydi vapsh ko'chatlari sotuvga chiqdi. Mana qarang jonivorni hoji aka. Egizda zo'rini ishqibozlariga mana. Originali. Jonivorni qaranglar, san'at asarlari akalar mana. Uni qarang. Qulog'ini qarang, qulog'ini. Narxi so'mda chiqadimi Abdurahim ish qilib? Narxi o'ylashganlardan arzon chiqadi. Bitta aytanchi narxini. Narxini Abdulaziz bomba qilib beraymi? Xo'sh. Bo'ladiganini aytaymi, tortishib Bo'ladiganini ayting. Abdulaziz 8 million 600 ming so'm ketar, ozmas xayrisi ham bor. 4 million 300 dan. 4 million 300 dan ozmas xayrisi ham bor. Telefon. Barakasini bersin mana akalar. Xayri ham bor ekan. 4 million 300 ming so'mdan shoshilib aloqaga chiqib. Toshkentgacha ketaveradi. Dastlabkasi Toshkentgacha. O'ylashmas. Uni oyog'i kelishib. Bitta juplanlar yana. Mana akalar 4 million 300 ming so'mdan arzisa bitta like bilan kommentariya yozib ketasizlar. Bitta qo'yib beraylik. O'ta chorsa aka. Mana ulardan ham o'tib ketyapti jonivorlar mana. Ishqibozlari akalar o'ylanmay aloqaga chiqaverasizlar. Biz keyingi partiyaga o'tamiz mana. Jonivorni zo'ri sotuvga chiqdi xudo xolasa. Uni qarang, ketishini kiyik. Mashalloh, mana akalar 3-partiyalarimizga mana bundaqa puli arzon ser xaridorlaridan. Abdulaziz tozalardan narxi ham juda yengillardan. Laykni yurakdan tirsillatib bosib turishadi xudo xolasa. Gap yo'q akalar. Narxini eshitib oldim deverasizlar xudo xolasa. Narxini bozordan eldan 500 ming 500 ming arzon qo'yib beraman dedilar. Jonivorni qarang hoji aka. Mana originallari sotuvga chiqdi. Ishqibozlariga tavsiyani qilaman akalar mana. Qo'yiladi qaranglar. Mana uni qaranglar. San'at asarlari. Soni nechta Abdurahim? Soni Abdulaziz 10 dona. Soni 10 dona. Hammasi urg'ochim bu yerda. Hammasi urg'och, yarichkalar Abdulaziz. Gap yo'q. 10 dona sog'lom, bir dona qo'chqori ham bor. Qo'chqori ham ichida. Qo'chqori ham ichida Abdulaziz. Akalar 10 dona urg'ochi. Mana shunisi Bitta qo'chqor, mana shunisi qo'chqor mana. Zot yo'nalishiga tarbiyalab olsalaring bo'ladi jonivorni. Yuzini qarating. Mana. Qo'yib beravering. Endi yarichkalarga ko'ring aka mana. Laykni bosing bittadan. Narxini eshitib akalar, xudo xolasa bularni ham oldim deb o'rasizlar mana. Jonivorni qaranglar akalar mana. Shunda ushlab ko'rsatib yuboring Abdurahim. Mana uni qarang, mana. Suyagini qarang, bittaligan jonivor. Suyagi buzuq variantdan. Yoni bilan shuncha bitta ko'raylikchi. Mana uni qarang, yuzini. Mana akalar, ishqibozini qo'liga tushib qolsa akalar mana $800, $700 deb yuboradi mana. Sizlarga so'mda chiqarib beradi Abdurahim. Abdulaziz so'mda chiqar, narxi ham bitta pensiyani puliga ketaveradi. Gap yo'q. Akalar soni 10 dona, bitta qo'chqor, jami 11 ta. Jami 11 dona. Abdulaziz xudo xolasa bitta obunachimizni qo'yadi. Necha oylik atrofida Abdurahim? 5 oy 6 oylik atrofida. 5 oy 6 oylik atrofida bu yilgi sezonga qo'chqorni zo'rini qo'shib. Mashalloh, mana uni qaranglar. Bitta ikkita olaman degan akalarimiz ham telefon qilishaversin. Abdulaziz o'ylanmay telefon qilishaversin. Bittani ikki kishiga ham sotaveramiz. Joningiz omon bo'lsin. Mana akalar, bitta qo'yga ham dastlabki bor xudo xolasa. Qo'yiladi qaranglar akalar mana. Mana bunday baglarni ham yeyapti. Mana yeb ichishlari o'ta zo'r, yurishlari hamma tomoni kelishgan. Ma'lumotlari berildi. Qolgan ma'lumotlar telefonda bemalol kelishib olaverasizlar. Qo'ylar uzunliklarini qaranglar. Narxini ham aytingchi Abdurahim. Narxini bomba qilib beraymi obunachilaringizga? 4 million 200 ming so'mdan dastlabki Toshkentgacha ketaveradi. Laykni bosib qo'ysa qancha o'tib berasiz? Laykni bossa 100 ming so'm o'taman Abdulaziz. Sizga 100 ming yarashmagan ammo Abdurahim. Shu gapingizni bilib mana 100 ming o'taman, 4 million so'mdan Abdulaziz xayrisini ham qilib beramiz. Telefon barakasini bersin. Xayri ham bormi Abdurahim? Hammasini oldim uka, menga jo'nat degan odamga 4 milliondan xayr qilib beraman. Bugungi chiqargan qo'ylarimiz o'zi hammasi bitta obunachimizni qo'ygan ekan. Ishqibozlari shoshilib aloqaga chiqaverasizlar. Mana qaranglar. Gap yo'q mana. O'zi shashkadek terilibdi haqiqiy. Hammasi standart. Mana akalar o'ylanmay aloqaga chiqinglar. O'zlaringga yoqqan qo'yda shunday skrinshot qilasizlar, telefonda kelishasizlar narxini mana. Yuzlarini qaranglar, yuzlarini. Oxuvlaridan Abdurahim. Tozalardi, Abdulaziz to'xtab o'ylanmay aloqaga. Egizda Abdurahim chiqamizmi? Abdulaziz egizni kutishdi, Abdulaziz egiz chiqadi. Narxi ham arzon. Mana akalar egizni zo'rini ishqibozlariga yana egizni zo'ridan Abdurahim. Abdulaziz to'xtabasa zo'rlardan puli ham juda yengil bo'ladi. Mana akalar zo'rdan zo'r chiqaveradi deydi-yu mana sizlar uchun. Biri qo'chqor, biri sovliq ekan menimcha. Xolos ko'k qo'chqor, mana qizildan sovliq Abdulaziz. Qo'yiladi qaranglar akalar mana. Havas qilgan akalarimiz bittadan laykni bosib qo'ying mana. Quloqlarini qaranglar mana. Shalton quloq. Mana shularda endi seleksiya qilsa bo'ladi-ya. Xudo xolasa seleksiya bolasini olsa bilan xudo xolasa baraka topishadi. Necha oylik atrofida? Abdulaziz bular ham 4 oy 5 oylik atrofida. 5-4 oylik atrofida sutga to'yib emgan, dalshi oldiga o'sadigan. Uni qarang, yarichgani. Mana mana shunisi urg'ochi, bunisi qo'chqor. Ikkalasi ham juda bo'lakcha narsa ekan. Egizda zo'rini ishqibozlari, aytdim akalar, bugun videoni oxirigacha ko'rib turasizlar. Mana ko'chatlardan ekan, lekin qo'y o'zini o'zi maqtar ekan mana. Mashalloh. Narxini ham yengil qilib beramiz. Narxini aytingchi Abdurahim. Narxini bomba qilaymi Abdulaziz? 4 million 300 ming so'mdan ketaveradi. 4 million 300 dan. 4 million 300 dan. Dastlabkisi ham bizdan Toshkentgacha ketaveradi. Kamini bitta aytingchi Abdurahim. Abdulaziz narxi yaxshi bo'ldi-yu o'zi. Zo'r oldi narx. Abdulaziz bitta o'taman. Bitta o'tim bo'ladi hamma. 8 million 400 ming so'mga 4 million 200 dan ketaveradi. Barakasini bersin mana akalar. 4 million 200 ming so'mdan qayda bor bunaqa narxda? Abdurahim arzonchida bor. Arzonchida. Shoshilib aloqa chiqishaveradi. Qo'ylarni qaranglar akalar, mana san'at asarlari. Videoni oxirigacha ko'rib tursalaring, yana puli arzonidan ham bor. Abdulaziz puli yengildan oxirigacha ko'rib tursin. Gap yo'q. Videoni oxirigacha ko'rib turasizlar. Mana uni qaranglar, jonivorlarni akalar, mana. Badanni qarang. Uzunliklarini ahamiyatni bering. Ishqibozlar akalar, o'ylanmay aloqaga chiqarasizlar. Biz keyingi partiyaga o'tamiz. Akalar, mana oxirgi partiyalarimizga puli arzonidan Abdurahim. Abdulaziz o'ta yengil puli. O'ylashganlardan ham arzon. Narxini eshitib akalar oldim deyaverasizlar. Bular so'liqmi, qo'chqormi? Abdulaziz ikki o'yoq so'liq. Ko'paysin variantlaridan ekan, mana akalar. Maza qilib bu yildan keyinga uzoq yil balosini olaverasizlar mana. Yungini bitta oldirib qo'ysalaring, vahsh ko'cha to'ladi. Killaslardan mana qo'ylarni qaranglar akalar. Narxi ham suv tekin narxda lekin. Necha oylik atrofida Abdurahim? Abdulaziz bular 4 oy 5 oylik bular. 4 oy 5 oylik atrofida sutga bo'kib emgan deydi-yu. Mana originali qo'ydi hoji aka. Dumbani qarang, dumbani. Oq yuz. Rangi, svetiga ahamiyati bering. Qulog'i haqiqiy uzun ekan lekin. Shalpon qulog'idan, xudo xolasa 90 dollardan sog'liq bo'ladi. Gap yo'q mana akalar. Yaxshi qo'ydi bolalar ekan lekin mana. Dumbalarini qaranglar, oyoqlarini qaranglar, baquvvatligini mana. Qo'ydi zo'rlari sotuvga chiqdi xudo xolasa. Narxini ham bitta kelishtirib aytingchi. Zo'ri kelib qoldi, unaqa dollarda narx qo'ymaymiz. 3800 dan bo'lsa, dostavkasi Toshkentgacha ketaveradi bular. Abdurahim qimmatlab ketyapti oxirgi partiyami. Abdulaziz 100 o'taman desam yarashmaydi deysiz. Yarashmaydi. O'tganga yarasha 400 ming so'm o'taman, 3 million 600 dan ketaveradi. Dostavkasi Toshkentga. Suv tekin narxda bo'ldi endi Abdurahim. Laykni yurakdan tirsillatib bosib turishadi. Mana akalar, 3 million 600 ming so'mdan bo'ldimi Abdurahim? 3 million 600 dan xudo xolasa telefonga odamga o'zimizdan bo'lsa chapcha hayrisga ham o'tib beramiz. Akalar aloqaga chiqarasizlar. Bitta ushlab ko'rsataylik. Ikkalasini shuni juplanglar tushib. Mana yuzlarini qaratingchi. Mana akalar, o'ng'on qarang, mana dumbani qarang. Mana akalar, bir xilda haqiqiy bular egiz emasmi Abdurahim? Yo'q, egiz emas lekin Abdulaziz. Yo'q, mana akalar, egizda egiz deb, egiz emas, egiz emas deb sotishadi mana. Realniy bo'ladi biz kanalda akalar. Mana oxirgi partiyalarimizga 3 million 600 ming so'mdan aloqaga chiqish olsin ha. Xudo xohlasa shoshilib aloqaga chiqishadi Abdulaziz. Bu oxirgi partiya. Oxirgi partiya. Bittadan like bosib, akalar kanalga obuna bo'lib qo'ysizlar. Shunaqa yaxshi toza narsalar kelganda o'tkazib yubormaysizlar.